Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva olami nomlashlar. Mana bugun 2026-yil 29-mart sanasida Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta hisobli mollardan videosini ko'ra qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil подписка dan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Endi biz videolarimizni boshladik. Aka, nechi pul ekan bu echki? Nechi pul deyapsiz buni? Ha? Kimni buniga? 2,5. Ona bola bu? Takachami? Bozor nechi pul qildi? 1,8 million. Nechi pul ekan bu jiyan bu? Ikkida. 2 million. Echki. Nechi pul so'rab bozor? 16 so'radi. 1 million. Bu nechi pul ekan takacha? 1,3 million. Bu echki bu? Bu nechi pul echki? 1,5 million. Takacha zo'r ekan. Nechi pul ekan ona bola echkilar? Ikkovi 4,5 deyapman aka. Ikkovi 4,5 million. Nechi pul so'rab bozor? 35,5 so'radi. 3,5 million so'radi, 3,550 million. Ikkovini, to'rtovini ona bola. To'rtovini. Uloqchasi bor. Echkicha bolalar. Ha, echkicha. Ikkovi. Bular kimdan ekan takachalar? Nechi pullar ekan? Tog'a, nechi pul ekan echkilar? Ona bola. 3,5dan. 3,5dan. Balali, Tamam. yakka balali 2,5. Yakkala 2,5dan. Qurg'och ekanda biri biri taka. Mana bu takacha ekan, ha? Egiz ekanda ikkovi. Katta bolasini deymanda. Aka, nechi pul ekan bu ona bola echki? 2,5. 2,5. Barchasi takachami? Bozor nechi pul so'radi? 2 million. Zo'r echki ekan. Mana Onasi bir ko'ring. Bular qancha ekan mana bu echkilar? 2 milliondan ekan. 2 million olindimi? Buchi mana bolalarimi? Ha, ulog'ini 1 million so'rayapti degan. 1 million. Ona bolani Takacha. 2 million. Nechi pul deysan man? Nechi pul ekan? Takam sarkan bular. Mana bu taka? Ikkalasi. Ikkov takam. Nechi puldan ekandi? Ikkalasi bir joyga Qancha so'rayapsizlar ikkovini? 52,5. 5 million 250 ming so'rab. Taka. Nechi pul ekan bu echkilar? Qanchadan ekan? Semizmi bu? Bo'g'oz. Ha, bo'g'ozmi? 2,8 million ya? Bachchani olmayapsiz, biz eshik olamiz. O'zingni olsanchi mana bu. Qo'shsan. Olmagan. Ha, YouTube'ga chiqadi, qara chiqadi. Narxini chiqadi. Nechi pul ekan bu echkilar? Balachasi, ha, ona bola. Egiz bola. Ha, bittasi Ikkita qaracha. Nechi pul deyapsiz? Egiz nechi pul ekanda? Egiz bola 3 million. 3 million. Yakkalichi? Yakkali 2,5. 2,5 million. Bu sarkam deyman, echkim bu. Echki, ha, egiz bola. Egiz bolasi nechi pul deyapsiz buni? 4 million. Katta ekan echki. Bu takachachi? Sarkala 18 dan. Sarkan bular. 1,8 million ekan. Sarkan. Nechi berasizlar, aka ko'ringlar. Nechi pul ekan bu echkilar? Qancha ekan jiyan bu echkilar? 1,5 million. 1,5 kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 13 dan. 13dan. Bular ona bolalarmi bular? Qanchadan? 3,5 dan. Qaysi bolasan ikkita ikkita? Katta balasi, ha? Ikkovi ham bittasi takacha, bittasi eshisham deyman. Bittasi echkicha. Nechi pul so'rab bozor? Bozor 2,5 so'rayapti. 2,5 million. Bu kimdan ekan mana bu echkilar? Sizdanmi bular? Sotilganmi? Nechi pulga sotildi? 1,5 dan. Kattalarichi mana bular? Kattalari 2 million. 2 million. Sarkam deyman ekan. Vodiyda degan bitta yigit bola qo'chqor sotyapti. Shundan Nechi pul ekan buni bola echki? Qancha deyapsiz buni? 2,5 deyapmiz, aka, kelishtirib beramiz. Balchasida echkicham deyman a? Uloqcha. Uloqcha. Ayolcha deyman, nima deydi? Urg'ochi. Urg'ochi. Nechi pul so'radi bozor? 1.8 so'radi. 1 800 000 so'radi. Bir haftalik bo'lganmi deyman? Bayramga o'tirdi. Bular qanchadan ekanda? Bular 14'dan. 1 400 000 dan. To'rttavi ham echkichami? Echki. Echki. Nechi pul so'rabdi bozor? Qancha? 44, to'rttavi bir joyga. 4 400 000 kerak. Ha, suyimiz batman. Aka, nechi pul ekan buloqchalar? Uloqchalar 12dan. 12dan. Kami bor. Takacham deyman a? Ikkovi takacha, mana bitta urg'ochi. Urg'ochi. Nechi pul so'radi bozor? 900dan so'rayapti. 900 000 so'm. Bu nechi pul ekan bu taka? Qancha deyapsiz? 4 million kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 27, 28gacha so'rab. 2 800 000 so'rab turibdi. 3 yasharmi deyman a, 4 yasharmi? Choradan 5ga chiqqan. Ha. Nechi pul ekan bu echkilar? Egasi yo'qmi? Siz kim? Sotuvchi. Cho'ponimi? Nechi pul deb ketdi bular narxini? Aytmadim narxini. Aytmayapti, savdogar. Hamma. Ko'ring mana. Nechi pul ekandi bu echkilar? 1,5dan. 1,5dan kami bor. Kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor ko'tara bir yerda 34 so'rayapti. 3 400 000 so'rab turibdi. Uchovini bir joyga. Tog'a, nechi pul ekan bu taka? Mana bu taka. Nima qilasiz? Sizga to'g'rimi so'rish? To'g'rida narxnoma biladi-da. Chiqmaganlar. Juda yondan. Sotildimi? Qaysi bir sotildi bular? Olib ketib sotildi. Olib ketdi. Nechi pul deyapsiz bu takachalar? 1,5 milliondan. Sasib ketdi. Yo'qim uloq emasda bu aka, bu mol bo'lib qolgan bu narsa. Nechi pul ekan bu echkilar? Ha, echki. Sarkacha. Sarkacham nechi pul ekanda? 14dan bo'lardi ham. 1 400 000 dan. Ha, 12dan so'rashyapti. 12 so'rashyapti. Mumkin emas, aproska beraman. Yo'q ekan. To'rttavi ham sarkan bular. Ha, to'rttavi. Nechi pul ekan bu echkilar? 2 milliondan so'rayapmiz ikkitasini. Oqlanimi? Sariqdan oq. 2,5dan baho qo'yyapti. Bular bo'g'ozmi? Yo'q, qisir. Qisir ekanmi? 2 million so'rayapsiz, bermayaptilar. 2 milliondan 4 millionga ikkitasi yo'q. Katta katta echki echkilar zo'r ekan. Nechi pul ekan bu echkilar? Egizi bor aka. Qaysi bir egisi? Ha, balasimi buni ikkovi? Nechi pul ekanda? 4 million deb. 4 million. Uchta 4 million. Ikkita bolasi takacha. Takacha. Bozor nechi pul so'radi? Bozor mana ularni sotdim hozir. Yakka sotdingizmi? Qancha sotdingiz buni? 13. 1 300 000ga. Ha, semiz ekan, ha? Badani zo'r ekan. Semiz so'ygan bor. Ha, shunday, shunday. Bular nechi pul ekan ona bola? Ularni 3dan deyapman. 3 milliondan. Mana taka ekan balachasi buniki. Taka taka. Bunikichi? Bu ham taka. Bu nechi pulda? Bu ham 3 millionmi? Yomon babalar ekan. Aka yo'qmi? Bozor qancha so'rayapti bozor? Bozor ekanimi? Ha. Hamma har xil so'rayapti aka. Ya bog'langan ekan, bunday qiling. Ha. Kelmayotgan ekan. Ana Assalomu takam bir alaykum. ong reklamaga uni qarang. Yunglarini olib qarangda. Kimnikida bu? Bilmayman, bir qarang shuni. Ha, u sotilganda bu. Buni olamiz, sotilmayotganini olamiz. Bular nechi puldan ekan echkilar? 1, 2,5, 1,5 shunday. Har xil. Uloqlar 2,5, uyda 1,5. Nechi pul so'rabdi bu uloqliklar, bolalar? 21 dan so'radi. 21 dan 2 million so'rabdi. Ha, zo'r ekan mana 3 ta. Zo'r ekan, ha. Bular nechi pul ekanda? Buni bolalar. 3 milliondan kami bor. Bozor nechi pul so'rabdi? Bozor 22 dan so'rayapti. 2 million 200 so'rab turibdi ekan. Ko'zlar mora. Bular qanchadan ekan echkilar? Aka 1,5. 1,5 milliondan kami bor. Bular-chi? Balali 2,5. Balachalari bor 2,5 milliondan. Jahon ko'rdik. Hozir aytyapti. Ko'rdim dedi. 2,5. Bular qancha so'rab bozor? Kattani 20 so'rayapti, ikkita maydani 20 dan so'rayapti. 2 milliondan 2,400 kattalar so'rab. Aka shu Nechi pul ekan bu echkilar? Kimlar ekan bu echkilar? Sizlardanmi? Aka nechi pul ekan bu echkilar? 3,5, 2,5 har Egizmi 3,5 deganingiz? Egiz degancha. Mana bu. Bular nechi pul ekan echkilar? 2,5 dan ham bor, 2 dan ham bor. Har xil. Sarkala 18 deyapti. Sarkala. Uloq nechi pul uloqlar? Nechi puldan bo'lyapti? Mana bu nechi pul?